Assalomu alaykum do'stlar, sizlar Haydarov. Bugungi videoda men ko'plab obunachilarim so'ragan narsa musiqiy Telegram botni yaratishni o'rgating debdi. Va jonidan men buni sizlarga hozir o'rgataman. Birinchi bo'lib men hozir sizlarga buni o'zim yaratgan kodlar orqali emas, Telegramda tayyor bor maker botlar orqali yaratishni o'rgataman. Nega agar kod bilan qilsangiz, musiqalar bazasini tanlashni yaxshidan kerak bo'ladi. İşlerin ko'p bo'lib ketadi. Undan ko'ra bekordan kerak. Vaqt ketgandan ko'ra Telegram botlar bor, birlikda men sizlarga hozir ko'rsataman. Videoning описаниясida ham bor shu Telegram botlarning ссылкалari. Birinchi Telegramga kiramizda. Kirib olganimizdan so'ng hop, bu yoqda birinchi bo'lib birinchisini o'rgataman, chunki ikkita usuli bor. Eng yaxshisini o'rgataman. Ikkita bir Telegram bot bor, ikkalasi ham har xil va ikkalasida ham kimgadir bittasi yoqar, kimgadir boshqasi yoqar, bilmadim. O'zingiz yoqqanini qilaverasizlar. Men hozir birinchi bo'lib sizlarga mana music creator mana music creator mana shu music creator bot, mana shunga bosasizlar. Sizlar start running restart bosdim. Endi aytyapti, salom Haydarov. O'zingiz musiqaning botini yaratish uchun ko'p qadam deyapti. Birinchi ko'pchilik biladi bot fasirdan bot ochishni. Bilmaganlar uchun o'rgatib ketaman. Bot fasir deb yoza olamiz. Chiqadi bot father maniki. Bot father. Ochganlaringizdan so'ng esa bu yoqdan hozir sizlarga bu yoqqa sizlar tayoqchani qo'yasizlar, new bot deysiz. New botni bosasizlar. Yaxshi, qanday testlar deyapti? Biz test music test music. Hop, yozamiz. Endi aytyapti, bunga username deylik biz. Test music deb yozamiz. Bu nima deyapti? Biz mana qilamiz. Test music bot deydi. Yana xato ketib qoldi. Test music yana mana sizni mana IP takeningiz, bot takeningiz mana shuni hech kim bilmasligi kerak. Men shunchaki bu tutorial video bo'lgani uchun, bu bot test uchun ochilgani uchun bemalol ko'rsatishim mumkin. Endi bu yoqdan music creatorga o'tamiz va bot file takenimizni tashlaganimizdan so'ng hasta bo'ladi. Ana поздравляет, твой аудиобот доступен по ссылке. Sizning botingiz tayyor deyapti, короче. Hop. Test music o'tamiz. O'zimiz bu yerni til tanlaysiz. Mana bu yerda xohlagan qo'shiqlarni yozasiz, masalan. Hop. Aşkım çok pardon deylik. Hammasini chiqarib beradi. Bu yoqdan yangi kanallar qo'shgan, buni siz qo'sha olmaysiz. Bu bot Telegram bot o'zi, mana shu yaratib beradigan bot o'zi qo'shgan. Shularga obuna bo'lishingiz shart, siz ham admin bo'lsangiz ham. Bu bot sizniki bo'ladi bu. Albom. Mana til, возможностьlar hammasini ko'rib men bu rasm qanday ruscha o'tiribdi. Bu yerda sizga kerakli rasm turish kerak. Hozir boshqatdan pardon. Mana bu yerda menyular bor.
ijrochi tomonidan poyezd uchun nomerni tushirsangiz o'chib ketadi. Bemalol eshitib ko'raverasizlar. Ishlab yotibdi. Endi keyingi bo'lib qoladigan ishimiz mana yerdagi rasmni o'zgartirish, ya'ni mana hozir bot qo'yib mana bu yerdagi rasmni o'zgartirish. Mana bu rasmni o'zingizga yoqqanlarga o'zgartirasizlar. Buning uchun mana shu botni o'zini yordamchi boti bor, rasm qo'yib beradigan. Buning uchun mana program bot через mana botni mana shu music controller bot orqali boshqaramiz deyapti. Shunga bosasizlar. Botingizni tanlaysiz. Test music. Bu yerdan qolgan narsalar yopiq. Premiumlar sotib olsangiz ishlaydi. Izmenить fotoga bosamiz rasmlashtirishga. Bosganimizdan so'ng esa rasmni jo'natamiz endi. Rasmni jo'natamiz. Rasm tanlaymiz. Sizlar o'z mana foto uspешно сохранено. Foto rasm muvaffaqiyatli joylandi deyapti. Endi botimizga o'tamiz test musicga. O'tganimizdan keyin bitta startni bosib o'ramiz. Ana sizlar qo'ygan rasmga o'zgaramiz. Mana shu rasmni qo'ydim. Ana endi ikkinchisini qilishni o'rgataman. Hozir uni o'chirib blokqa boramiz. Bloklaymiz. Chatni o'chirish. O'chdi hozircha. Endi keyingi bo'lib qiladigan ishimiz, endi siz bu yerga Genesis Creator, mana Genesis Creator Board. Video opsiyasida bo'ladi hammasini yuqori. Username. Xo'p, bu yerdan tanlaymiz har doimgidek. Keyingisi musiqa tanlab olish uchun bilan bot. Ijtimoiy tarmoqlarda media yuklab olish uchun bot. Ikki xil bot bo'ladi. Siz ikkalasidan ham xohlasangiz qo'yib olaverasiz. Bizga esa hozir musiqa kerak. Obuna bo'ling. Obuna bo'lamiz. Keyin olib tashlaverasiz bu botga kirmagan bo'lsalaring. Hozir negadir ishlamay qoldi. Mana bo'ldi. Shazam bo'ldi. Mana boshlash uchun bot vaziriga kiring va token yo'riqnomada amal qilib token oling. Yaxshi. Bu yerdan hozir biz tokenimizni tashlaymiz botimizni. Bot muvaffaqiyatli ishga tushirildi. Botga o'ting va mavjud buyruqlardan ro'yxatdan o'tkazing. Admin yozamiz ekan. Bu yerda admin emasmiz-ku, shuning uchun botimizga o'tamiz boyaga tizada. Botimga o'tamiz. Salom, men sizga musiqa topish yordam beraman. Menga quyidagilardan birini yuboring. Qo'shiq yoki ijrochi nomi qarorchini o'qib olasizlar. Admin, biz bu yerda adminmiz. Broadcast bot foydalanuvchilarga xabar yuboring. Ya'ni reklama yuborish, statistika, bot statistikasini ko'rish. Mana statistika nechta jonli a'zolar bitta, guruh va kanallar nota. Xo'p. Birinchi menyuga salom deymiz. Bu bot musiqiy bot deylik. Yo'qdan start bosamiz. Buradan tanlaymiz. Mana salom, bu musiqiy bot deyapti. Yaxshi.
Xullas, bot ikki xilini ko'rdinglar. O'zingga yoqqanini qilaverasizlar. Hozircha bu shu. Kanalga obuna bosib qo'ying. Mana botlarning silkalari opisaniyada va keyingi videoda men sizlarga CapCut Pro'ni tekinga olishni o'rgataman. Yo bo'lmasam modini tashlab beraman. Modini qanday olib, qanday o'rnatib olishni men sizlarga o'rgataman. Mana shu like boricha like bosib keting. Iltimos. Bo'lmasam hammaga xayr, charchamanglar.